Tarvuz olasizmi? Qancha ekan aka? 40 000 so'mga beraman. Valla olaman aka. Olasizmi? Ha, olaman. Bering. Balkim ichida hech narsa yo'qdir. Ko'rganmisiz oldin? Instagramdan ko'raverdim aka. Evet. Bo'ldi, oling, mana tarvuz sizga. Ochingchi ichini. Ichiga tashlab oldingizmi? Oling ichidagi narsani. Qarang aka, endi 100 dollarlik sharti bor. Agarda Makon savdo do'koniga obuna bo'lgan bo'lsangiz, 5 ta videomizga like bosib, 100 dollar qo'shib beraman. Ko'ruvdim, hali obuna bo'lmadim lekin. Ko'rgansiz lekin. Obuna bo'lib qo'yish kerak Namangan ko'chalaridan ham mana shu O'zbekistonda bemalol kelaverasiz. Obuna bo'lib qo'yish kerakmi? Obuna qo'yish kerak ekan. Rost ekanmi jigar? Obuna bo'lib, Makon savdosiga obuna bo'lib, 5 ta videomizga like bosganingizda 100 dollar bor edi. Sog'aringda. Xudo xohlasa yana chiqib qolasiz. Ha, bo'ldi jigar, charchamang, sizga tortib.